Assalomu alaykum. Oliygohda bo'lib o'tgan yangiliklar bilan hafta yangiliklar dasturi orqali tanishtirib o'tamiz. Konstitutsiya taraqqiyot poydevori. 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun munosabati bilan Oliygohda Konstitutsiya taraqqiyot poydevori mavzusida talaba yoshlar o'rtasida davra suhbati bo'lib o'tdi. Bunda talaba yoshlar mustaqillikni mustahkamlovchi, inson va uning huquqlarini oliy qadriyat sifatida belgilab beruvchi mezon, xalq xohish irodasi va istaklarini o'zida ifoda etuvchi huquqiy asos, konstitutsiyamiz haqida o'z fikrlarini bayon qilib, konstitutsiyaviy bilimlarini yanada mustahkamlab olishdi. Oliygohda ko'tarinki ruhda boshlangan tadbir davom etdi. Respublikamiz konstitutsiyasi qabul qilinganligining 30 yilligi munosabati bilan institutning sirtqi ta'lim yo'nalishi tahsil olayotgan talabalar ishtirokida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Unda institut rektori Ahmedov Oral Choriyevich ishtirok etib, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi qabul qilinganligining 30 yilligi bilan tadbir ishtirokchilarini samimiy muborakbod etdi. Shuningdek, tadbirda faol ishtirok etganlar hamda o'quv mashg'ulotlarini yaxshi o'zlashtirib kelgan sirtqi ta'lim talabalari institut rahbariyatining faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Mavzudan yiroqlashmaymiz. Bosh qomusimiz qabul qilingan kunning 30 yilligi munosabati bilan institutning bir guruh professor o'qituvchilari O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni asosida viloyat hokimligi tomonidan esdalik nishon bilan taqdirlanishdi. Biz tahsil olayotgan ta'lim muassasalarida korrupsiyaga o'rin yo'q. 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuni munosabati bilan Termiz muhandislik texnologiyasi instituti hamda Termiz davlat universiteti hamkorligida biz tahsil olayotgan ta'lim muassasalarida korrupsiyaga o'rin yo'q mavzusida Oliygohning professor o'qituvchilari va talabalar ishtirokida seminar davra suhbati bo'lib o'tdi. Mazkur tadbir davomida institutning Chag'anyon talabalar teatr studiyasi tomonidan korrupsiya holatlarini keltirib chiqaruvchi omillar haqida sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Termiz muhandislik texnologiyalari instituti professor o'qituvchilari va talaba yoshlari o'rtasida O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi ijro etildi. Joriy yilning 10-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi qabul qilinganligining 30 yilligi munosabati bilan mamlakatimiz bo'ylab shuhrating porlasin toki bor jahon shiori ostida davlat madhiyasining 30 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar bo'lib o'tdi. Shu jumladan Oliygohda ham respublikamiz davlat madhiyasi qabul qilinganligining 30 yilligi keng nishonlandi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.